Assalomu alaykum, sizlar bilan Zafar Times. Bugun biz sizlarga top 5 ta eng daromadli biznes ideyalarini tayyorlab qo'ydik. Tayyormisiz? Unda boshladik. 5-chi, smartfonni zaryadlash tochkalari. Katta shaharlarda odamlar smartfon yoki planshetlarni kun davomida ko'p ishlatishganlari sababli ularni zaryadlashga muhtoj bo'lishadi. Smartfonlar eng noqulay vaziyatlarda o'chib qoladi. Aftidan muammoni powerbanklar hal qilishi kerak deydi go'yo. Lekin unaqa bo'lmadi. Powerbanklarni hamma ham sotib olgisi kelmaydi va olib yurishga erinishadi. To'g'risini aytsak, har kuni zaryadga ham noqulaylik tug'diradi. Hozirgi kunda AQShda juda ham ko'p bepul smartfonni zaryadlash stansiyalari paydo bo'lgan. Tashrif buyuruvchilar uchun bu smartfonlarni zaryadlash juda qulay joy. Siz uchun esa bunaqa xizmatlarni yo'lga qo'yib, reklamalardan daromad qilishingiz mumkin. Shuningdek, uncha qimmat bo'lmagan daromadni ham olishingiz mumkin. Masalan, mijoz qanchadir soat zaryadkani ishlatgani uchun qanchadir miqdorda daromad qilishni ham o'ylab qo'ying. Yana bir daromad turlaridan biri bu mobil kafelarni tarmog'ini yaratish. U yerda mijozlar choy ichib, ovqatlanib olishlari, zaryadlab olishlari ham mumkin. 4-chi, aqlli dush. Yeva, bu dunyodagi birinchi aqlli dush. Bu dush bilan siz smartfoningiz orqali dushga qancha suv sarflanganini bilib olishingiz mumkin. Shuningdek, sizga keragidan ortiq suv quyilmaydi. O'shanda suv sarfi kamayadi. Proyekt tashkil qilinish arafasida, lekin hozirgi kungacha oldindan buyurtmalar soni bir necha yuz mingni tashkil qiladi. Masalan, dushda turganingizda siz sovunni yuvib tashlamoqchi bo'lsangiz va sochingizdan shampunni yuvib tashlamoqchi bo'lsangiz, Yeva sizga maksimal darajadagi suvni taklif qiladi. Yoki teskarisi, agar siz soqol olayotganingizda yoki sochiqni olganingizda, u sizga suvni kamaytirishni taklif qiladi. Aqlli gadjet avtomatik tarzda suv oqimini sekinlashtiradi. Dushni o'zingizning smartfoningizga ulab, ilova orqali dush uchun suv sarfi statistikasini kuzatib borishingiz mumkin. Umuman olganda bu aqlli dush sizga suvni tejashga xizmat qiladi. 3-chi, odamlarning 3D ko'rinishi. Biz avval biznes maydonida 3D printerning keng imkoniyatlari haqida gapirib o'tgandik. 3D printer siz xohlagan forma, hajm va rangda sizga odamlarning 3D ko'rinishini chiqarib beradi. Buning uchun siz maxsus kompyuter programmasida 3D tasvirini yaratishingiz kerak yoki tayyor shablonlarni yuklab olishingiz kerak bo'ladi. Hozirgi kunda bu biznes endi rivojlanib kelmoqda. Bunaqa printer sizga 1-2 million rublga tushishi mumkin. Reklama uchun blogerlar postlari va ijtimoiy tarmoqlardan foydalaning. Bunaqa figurkalar sovg'a uchun ajoyib variant bo'la oladi. Bularning o'rtacha narxi Rossiyada 2000-5000 rubl atrofida sotilmoqda. 2-chi, g'ossimon samokat. Bizning keyingi ideyamiz ekstremni yoqtiradiganlarga yoqishi aniq. Katta shaharlarda samokatlarni prokatga berish odatiy holga aylanib ulgurdi. Agar samokat bilan vezdexodni bittada jamlasak, nima bo'ladi? Bu yerda g'ozga o'xshagan samokat paydo bo'ladi. Bu samokat bilan siz har qanday yo'lda tekis, notekis, tuproqli, qumli, toshli yo'llarda xohlagan joyingizda siz xohlaganday yurishingiz mumkin. Biznesning mohiyati shundan iboratki, modernizatsiya qilingan samoxodni siz odamlarga ko'ngil ochish uchun arendaga berasiz. Bu juda effektli ko'rinadi va insonlarning hayotiga biroz drive qo'shib quvontiradi. 1-chi, devor xaritasini tayyorlash. Bu keyingi ideyamiz interyerga ajoyib ko'rk bag'ishlaydi. Balki geografiyani yoqtiradigan odamlarga ham zavq beradi. Bunaqa xarita butun bir daraxtning bo'lagidan tayyorlanadi. Bu umumiy formatli va aniq bir regionga ajratilgan bo'lishi ham mumkin. Xarita maxsus programmalashgan qurilma orqali tayyorlab beriladi va devordan bir necha santimetr oraliqda osib qo'yiladi. Bunaqa xarita devorda ajralib, bo'rtib chiqib turadi va bu havoda muallaq turgandek ko'rinadi. Shuningdek, o'zgacha abiyon beradi. Bu ishni tashkil etish uchun ofislarga murojaat etsangiz bo'ladi, hamda olix.uz da va ijtimoiy tarmoqlarda sotsangiz ham bo'ladi. Bugunga shular edi. Sizga qaysi biznes ideya yoqqani va sababini kommentariyada yozib qoldiring. Videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Hammaga rahmat.